Mahallada hamma meni quvnoq bola deb biladi. Eng ko'p kuladigan, eng kam uxlashini kim biladi? To'y qachon deb hazillashib so'rashadi har safar. Men esa kulib qo'yaman, rejalarim hamon qarzga garovda turar. Kiyimim toza, sochim joyida, ko'rinishim ideal. Faqat ichimda tartibsiz yotibdi mingta savol, mingta xayol. Hayot go'zalmi? Ha, albatta, zo'r, gap yo'q. Shunchaki ba'zan kechasi shiftga qarab qolaman, uyqu yo'q, do'stlar bilan o'tiraman. Latifalarim mashhur, hamma qahqah uradi, men esa eng mashhur aktyor. Chunki men rolni yaxshi o'ynayman. Hammasi joyida degan odam rolini qoyil qilib izoytaman. Momam telefon qiladi: "Bolam, yaxshisanmi?" "Zo'rman", deyman tez, ovozim titramasin deb shoshilaman. Jim onalar sezadi aslida, lekin so'ramaydi ko'p. Ba'zi dardlar aytilsa og'riydi undan ham ko'p. Pul topaman, yana ketadi, Bemonda kirib chiqadi. Orzularim esa eshik oldida etik kechib kutib yotadi. Men esa kulib yashayman, hammaga kayfiyat ulashib. O'zimni esa kechasi yostiqqa top xarid. Bir kun rostdan kulsam kerak, chin dildan, bemalol. Hozircha esa kulgim yuragim ustiga yopilgan yupqa ro'mol. Hamma "Sen baxtlisan", deydi qarab yuzimga. Ha, mening baxtli odamman tashqi ko'rinishimga. Pul topaman, yana ketadi, Bemonda kirib chiqadi. Orzularim esa eshik oldida etik kechib kutib yotadi. Men esa kulib yashayman, hammaga kayfiyat ulashib. O'zimni esa kechasi yostiqqa top xirib. Bir kuni rostdan kulsam kerak, chin dildan, bemalol. Hozircha esa kulgim yuragim ustiga yopilgan yupqa ro'mol. Hamma "Sen baxtlisan", deydi qarab yuzimga. Ha, mening baxtli odamman tashqi ko'rinishimga.